Uylanaman faqat institutga o'qiydigan qizga. Yaxshi qiz, onamga kelin kerak edi. Kechikdingiz. Turmushga chiqqanman. Nima, balo, qizlar birinchi yerga tegib, keyin institutga kiryaptimi? Maktabga boraman. Yaxshi qiz, siz bilan tanishsak bo'ladimi? Og'zingizni yoping, nima deganingiz? Bu ma'mlashtirilganmi? Qoching yo'limdan. Maktab qizlari ham уже unashtirildimi? Bo'xchaga boraman. Yaxshi qizcha, katta bo'lsangiz mani onamga kelin bo'la olmaysizmi? Boring nariyoqda o'ynang. O'z yigitimni asablari chatoq. Nimaga bochi? Tinch uka. Bo'ldi, nerv qilmang. Opa, qo'nzak bola o'g'ilmi qizmi? Qizcha. Agar shu tug'ilgandan keyin 20 yoshga to'lgandan keyin menga turmushga berasizmi? O'ylab gapiryapsanmi? Kallangni ishlab tormiz. Uzr opa. Opamni chaqalog'i bilan beshik katta qildirganman. Bu ham Zaynabmi?